Yangi yil bayramini barcha yurtdoshlarimiz oila davrasida nishonlashadi. Ammo shunday soha egalari borki, ularda bayram kunlari ish ko'payadi. Ko'cha-ko'yda, ish joyida xizmat vazifasini olib borishadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari ham poytaxt osoyishtaligini ta'minlash maqsadida bayram kunlari ham ish faoliyatini davom ettirishmoqda. Ish qizg'in bo'lsa-da, ichki ishlar organlari xodimlari fuqarolarga quvonch ulashish uchun fursat topishdi. Asosiy ko'zlangan maqsad bugun ba'zi bir insonlarni albatta kayfiyat ni ko'tarish maqsadida yashash joylarga borildi, ko'ngilochar bog'larga borildi. Hozir mana ayni damda shahrimiz aholisi bir qator joylarga borilib, sovg'alar ulashiladi. Sovg'alar ortilgan mashinalar poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasidan manzillar tomon harakatlanishdi. Bizning ilk manzilimiz Yashnobod tumani Alimkent mahallasi bo'ldi. Shodiya Ibragimovaning 3 nafar farzandi bor. Oilada yolg'iz boquvchi. Ichki ishlar xodimlari qorbobo ishtirokida bolalarga quvonch ulashishdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyati shaxsiy tarkibi nomi sizlarni shu kirib kelayotgan 2022 yil bilan tabriklab qolamiz. Bizlarning prezidentimizga, MVDga, hammalarga, sizlarga yetayotgan yangi yillarga baxt, salomatlik, omad tilaymiz. Bundan tashqari Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari Alimkent mahallasidagi bir guruh fuqarolarni yangi 2022 yil bilan tabriklashdi. Bolajonlarga quvonch ulashishdi. Keling, bularni ham mana shu bolajonlarni ham bayram ulash maqsadi bularni bayramni tabriklab, ularga qorbobomiz ishtirokida mana shu sovg'alarni bersak. Mahallada yig'ilgan bolalar qorbobo va maxsus chiroqlar bilan bezatilgan mashinalarni ko'rib, xursandligini yashirib o'tirishmadi. Ular tomonidan yangi yil haqida she'rlar aytildi. Qorbobo ham sovg'alar ulashdi. Bizning e'tiborimizni Baxtiyor ismli bolakay tortdi. Unga kelajakda qaysi kasb egasi bo'lasiz deb savol berdik. Gay bo'laman. Kim? Gay bo'lasiz. Gay bo'larkan. Boshqatdan gapiring. Gay bo'laman. Bayramona tasvirga olish ishlarimizni Mirzo Ulug'bek ko'chasidan olib bordik. Bu yerda yo'l patrul, post patrul, profilaktika inspektorlari yo'l transport hodisalarini oldini olish, harakat xavfsizligi, tinchlikni ta'minlash maqsadida ish olib borishmoqda. Haydovchilarga bayram kunlari xushyor mashina boshqarishlari eslatildi. Ularga tabriknoma va sovg'alar ulashildi. Gay xodimlari avvalambor o'sha yo'l xavfsizligini ta'minlaydigan odamlar, mas'ul shaxslar. Bular bor, biz xotirjamiz, yo'lda xotirjam ko'chaga chiqamiz. Bolalarimizni qo'yib yuboramiz. Rahmat hammangizga bayramingizlar bilan. Kelayotgan yil xudo xolisa hammamizga omadli kelsin. O'ylamagan niyatlarimizga xudo xolisa erishaylik. Yangi yil hammaga qutlug' kelsin. Sizlar bor, sizlar hamma yo tinch, yaxshi hammasi. Baraka topinglar. Yangi yilda sizlarga vaqt saodat tilayman. O'zimizni GAI xodimligiga 5 baho. Omadilarni bersin, general bo'lib ketinglar. Poytaxt osoyishtaligini maqsad qilgan ichki ishlar organlari xodimlari ham fursatdan foydalanib, barcha yurtdoshlarimizga bayram tabrigini yo'llash niyati borligini bildirishdi. Mana bugun bayram bo'lsa ham xizmatda sizlar, mana yurtimizda osoyishtaligini ta'minlash uchun bu qanchalik qiyinchilik olib keladi? Bu qiyinchilik olib kelmaydi bizga, chunki bu kasbni o'zimiz sevib tanlaganmiz. Bu kasbga o'zimiz sadoqat bilan xizmat qilamiz. Bayramda har kim o'z yo'nalishi bo'yicha ishlaydi. Biz vatanimizni tinchligida, osoyishtaligida xizmat qilib ko'rsatamiz. Kirib kelayotgan bayrami bilan tabriklayman. Ichki ishlar xodimlari nomidan tabriklayman. Yangi yil o'tgan yil nimaki niyat qilgan bo'lib amalga oshmagan bo'lsa, bu yil 2022 yil amalga oshishini tabriklab qolaman. Xodimlarimiz nomidan, barcha yurtdoshlarimizdan, shahrimiz aholisi mehmonlarini shu 2022 yil bayrami bilan chin yurakdan tabriklab qolamiz. Hammani, barcha yurtdoshlarimizni ishlarida omad, muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Hammani shu 2022 yilda o'ylagan, ko'zlagan maqsadlarga erishishini istab tilab qolamiz. Biz ham Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazi jamoasi yurtdoshlarimizni yangi 2022 yil bilan muborakbod etamiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin.